Men bu vaziyatga tushgan sababi homilador bo'lganman. O'shancha ishlolmadim. Ishlolmaganimdan keyin qiyin ahvolga tushdim. Hech kim kvartira bo'lmadi. Pulni berolmaysan, pul berolmaysan, puling yo'q deb o'sha ahvolga keyin tushdim. Pul to'lolmaganimdan ko'chalarda qolib ketdik. Moskvadagi o'zbekistonlik 36 yoshli muhojir ayol karantin paytida farzandli bo'ldi. Tug'ruqxonadan chiqiboq chaqalog'ini boshqa bir o'zbek oilasiga berdi. Bu kabi voqealar Rossiyadagi o'zbek ayollari orasida uchrab turishi muhojirlar hayotida odatiy holga aylangan. Nima uchun Rossiyaga ishlashga kelgan ayrim ayollar tug'ib farzandini birovga berib yuborishyapti? Vohali Guli bilan uning homiladorlik paytidagi suhbatimizda bu muammoning bir necha sabablari ochiqlanadi. Balamın atası başkası bilan yaşayapti, başkası bilan ketgan. Qonuniy eringizmidi? Erim masalasi edi, erim prostaki bir katta xotinga ilakishib, bu og'ir gaplarni aytgani uchun shu ahvolga tushdi. Nima bu og'ir gaplar? Sen dedi, men yo'q dedi. Keyin tanga javob taloq dedi, o'shaning uchun. Homiladorligingizni bilarmidi? Bilar edi. 4 oylik edi. Qaramayman dedi. Xohlasang abortga, xohlasang o'zing bilasan deb shu chiqib ketgan. Shundan beri qaytib kelgan. Tug'ishga qaror qilgansiz, unda nimaga birovga bermoqchisiz? Nima deyishim kerak? Borini aytavering. Ha, bermoqchiman. Nega? Sharoitim yetmaydi. Boqolmayman. Sharoitim yetmaydi, ikkovga kuchim yetmaydi. Shuning uchun majburman. Abort qilmam, tashib ketmadim. Befarzand oila bo'lsa, o'shalarga bermoqchiman. Hozirgi turgan joyingizni qanday topdingiz? Telefon orqali undan-bundan surishtirib topdim. Xudoga shukr, yordam mana masalan, yashashim bor, yoshim bor. Lekin bolaga kelganda boqish sharoitim yo'q. Bu qanaqa tashkilot? Chet elliklar yordam ko'rsatadigan joy. Shular orqali bunday qiynalgan ayollar bo'lsa, bunday azob bergan xotinlar bo'lsa, ularga yordam qilib, shu yerda yordam qo'lini cho'zib, shu jo'natadi. Bolani uyingizga olib ketsangiz choyingizga. Yo'q. Qabul qilishmaydimi? Yo'q. Qabul qilishmaydi. Balki aytib ko'rsangiz qabul qilishar. Men birinchi o'rinda ota-onam kerak. Qabul qilishmaydi. Ishonmaysiz? Ha, qabul qilishmaydi. Chunki men bilaman. Chunki bu o'g'limni ham ba'zi qabul qilishga. Qo'limda yana bitta o'g'lim bor, o'shani ham ba'zi qabul qilishga. O'shaning uchun bola bo'laveray ekan. Lekin ota-ona kerak, menga ota-onam kerak. Unda nega homiladan saqlanish yo'llarini ko'rmadingiz? Prosta bir adashdim. Meni aldashdilar. Qarayman, sharoitingni bundanga degan uchun men ishondim shu. Men Moskvaga kelib erga tegaman deb o'ylamagan. Homilam kattargandan keyin qiynaldim dedingiz. Aynan nimalar bo'ldi? Shu qiyinchilikda qoldik. Homilador paytim ko'chalarda, podizlarda yurdik. Даже odamlardan yordam so'radi. Hech kim yordam qilmadi. Odamlar ishonmagan. Sen spesialni qilibsan pulni olish uchun dedi. Aldayapsan dedi. Erkaklar manfaat evaziga yordam bermoqchi bo'ldi dedingiz. Hayot tushdi. Endi yotib turish shunaqa narsalar taklif qildi. Bitta joy uchun yotib turish taklif qildi, ma'qul. Balam uchun. Men shunaqa qilib yotib turish bo'ladigan bo'lsa, men kerak yo'q. Hozir qilayotgan ishingizni o'zingiz to'g'ri deb o'ylaysizmi? Bala masalasi. Xudoni o'zi kechirsin, ilojim yo'q. Bu ham yashash kerak-ku. Mani qo'limda azob yeb yegandan birovni qo'lida masalan, balki mendan yaxshi qaror kim bo'lishdan qat'iy nazar, kim olishdan qat'iy nazar. Yaxshisi masalan, Xudo kechirib. Keyinchalik sog'inib, yo'q, pushaymon qilmaysizmi? Yo'q. Pushaymon qilmayman. Ilojim. Majburligimdan. Menga aytibmanki, ota-onam kerak. Qolgan narsa. O'zi ota-onangiz bilan gaplashishga biror marta urinib ko'rdingizmi? Urinib ko'rish shart emas. Mana shu yosh katta o'g'limdan o'zi bilganman. Buni shundan agar eshitsa, to'g'ri onamni bo'lib ko'r. Joyga bo'lib qo'shgim yetadi. Sharoit. Masalan, kerak yo'q. Buni eshitgandan keyin buni sizga bermagan oqini uni sizga beradi. Guli bilan suhbatimiz mart oyida yozib olingan. U ushbu yozuvni efirga bolani tug'ib boshqa oilaga berib bo'lganidan keyin berishimizni so'ragandi.
Muhojir ayolga ko'maklashayotganlar bolani kimga berilishini tug'masdan oldin hal ham qilishgan. May oyida Gulining ko'zi yoridi. O'g'ilga muhtoj o'zbek oilasi tug'ruqxonaning o'zida bolani o'z nomlariga qonuniy rasmiylashtirib olib ketishgan. Onaning o'zi esa yaqinda 6 yoshli o'g'li bilan charter reys orqali O'zbekistonga uchib ketdi.